Hurmatli hamkasblar, summativ baholarni qo'yish uchun biz birinchi bo'lib jurnalga kirib olishimiz kerak bo'ladi. Kerakli jurnalni tanlab olish uchun jurnallar bo'limiga o'tamiz. Jurnalni tanlab olib, fan ichiga kiramiz. Va jurnal yuqori qismidagi summativ baholar bo'yicha vazifalar bo'limiga o'tamiz. Kerakli havolani bosib, bu havola bo'yicha kiramiz. Va mavjud ish turlarini fan bo'yicha va kerakli paralel bo'yicha hamda sinf tilini ko'rsatgan holatda tanlab olish mumkin bo'ladi. Kerakli ish turini yuklab olishni bosish uchun ish turini ochamiz va ish turini yuklab olamiz. Yuklangan ish turini ochib foydalanish uchun chiqarish imkoniyati mavjud.